Assalomu alaykum onam. Ahvollaringiz yaxshimi? Har doim yonimdasiz. Yuzingizni ko'raman. Ko'zingizni, sochingizni nurligini ko'raman. Do'stimdan hol so'raganchalik bir holingiz so'ramabman. Yonginamda yuribsiz-u, qariganingiz sezmabman. Ko'chalarda sang'ib yurib, sog'inganingiz bilmabman. Yonginamda yuribsiz-u, qariganingiz sezmabman. Ulg'ayibman, atrofimda do'st yorlar orttiribman. Maqsadlarim bariga erishdim deb o'ylabman. Ortimdan duo qilib yig'laganingiz bilmabman. Yonginamda yuribsiz-u, qariganingiz sezmabman. Do'stlarimga ajratib bo'lishganim bilibman-u, siz istagan paytingizda yo'q deganim bilmabman. Topganingiz bo'lishdingiz, kami bo'lmasin deb. Kiyimlar va ovqatlarda nuqson bo'lmasin deb, men nodon topganimda jim turganingiz sezmabman. Bir dona ro'molingiz bormi deb ham so'ramabman. Eh onam, ko'zingizni duvri qani, sochingizda taralgan o'shal ibor nurlar qani? Maishatu yallolarda har narsani yebman-u, uyda jim non bilan choy ichganingiz bilmabman. Do'st yorlar bilan nelar bo'lsa yebman-u, bir o'tirib choylaringizga shakar qo'shib bermabman. Ko'zingizni qorasidek asraganingiz bilibman. Dard cheksam yonimda yig'laganingiz bilibman. Hammasi kechagidek esimda-ku jon onam. Uyga hozir ham kelsam deysiz-ku jon bolam, hammasini bilibman-u, qariganingiz bilmabman.